Chiqmay qo'ydi bugun ummat oyog'i, choyxona, to'yxona, parxonalardan. Garchi holimizdan qilsak-da uyat, bittagina umid bor qaniydi shoyat. Qiyomatda nasib qilsa shafoat, bo'lar edik xurram mastonalardan. Duo qiling haqqimizga ya Rasul, hadis rivoj topsin ilmu fiqh usul, ilmu ibodatdan topaylik huzur, masjidlar yashnasin xatmonalardan. Madhingizdan ojiz qolgach qalamlar, yuborurmiz sizga salot salomlar. Mavlidingiz nishonlagan xush damlar, Toshkentu Andijon Farg'onalardan.